Assalamualaikum. Cemaat amanlarning kimish vaqt xayrlik bo'lsin. Bugungi leksiyarimizda bizningki vatanda shu AIDS kasalining oldini olish kasb bilan shug'ullangan hamda Xitoyninki Shanxay shaharlarida shu AIDS kasali hamda kasalliklarning oldini olish kasb bo'yicha muntazam to'liq kursini o'qishni bitkazib vatanda 15 yil mush kasb bilan shug'ullangan Farhad Yadigar qarindoshimiz mushuni to'g'risida leksiya bermoqchi. Qanamanglarninki diqqati Farhad Yadigarninki leksiyasi bo'lsin. Farhad. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi charatiga vatandoshlar, qarindoshlar. Assalomu alaykum. Bu leksiyaga qatnashib berganlarga tashakkurimni bildiraman. Leksiyamni boshlashdan burun bu leksiyaga yaqinda yordam bergan bizning Amerika Uyg'ur akademiyasidagi Mamtimin apandim, Abduz apandimlarga alohida tashakkurimni bildiraman. Shundan bilan bu AIDS'ni boshlashdan burun sizlarga bir kichik uchurni bermoqchi. Masalan, bu AIDS deganimiz vatanda bir intayin bir cho'ng bir muhim bir diqqat qilmasa bo'lmaydigan bir kasal bo'lib qoldi. Bu kasal agar mushta taraqqiy qilaversa, bizning millatning mavjudligiga, kelgusiga intayin bir cho'ng tahdid bo'lib qoldi. Xuddi hozirgi vatandagi lager masalasi degandek mushtaq bir jiddiy masalani hisobda qilish darajada bir masala. Çünkü bu hizmetler uzun mezgil şug'ullanğaçqa, ishki ahvollarini bilgachga bu xizmatning jiddiyligini shuna to'liq yetgan. Tuvanda bu kasallikka asosiy bildirim so'zlash jarayonida o'zimning 15 yillik xizmat jarayonidagi tajribamga asosan bu xizmatniki ba'zi o'zimni xulosalagan xulosalarimni sizlarga tunishtirib o'tmoqchi. Tuvanda sizlarga bu kasallikka asosiy savodlarni so'zlab o'taman. Bu AIDS degan nima deganda, bu AIDS degan medisinadagi ismi erishma xarakterlik immunotkamlik yig'indi alomatlari deb ataladi. Bu kasal odamning badanidan o'zigidan paydo bo'lmaydi. Xuddi qon besim, boshqa yurak kasal degandek, undan o'zigidan paydo bo'lmay, balki sirtqi muhitdan, sirtqidan qabul qilgan bir kasal. Anki bu kasal sirtdan badan kirgandan keyin badanda har xil alomatlar bo'ladi. Bir kasalda AIDS kasallik bo'lgan alomatlar yana bir AIDS kasallik bo'lgan alomatlar tamamen o'xshash bo'lmaydi. Lekin ko'pincha bir asosan o'xshab turgan bir alomatlar bo'ldi, lekin hamma alomatlar teng ko'rilmaydi. Shunga bir kasalda bir ikki alomatlar ko'rish mumkin, ba'zi kasallarda 5-6 alomatlar teng ko'rish mumkin. Shunga buni yig'indi alomatlari deb ataladi. Bu kasal 1981-yili Amerikada tunji qatim bayqalgan. O vaqtda Amerikada alayidlar kishi to'pi yana hamjinslar orasida qolgan. Shu vaqtda Amerikadagi mutaxassislar buni kasallik manbasi AIDS virusini bayqab chiqmagan vaqt bo'lganligi uchun bu kasalni maxsus alayid kishilar orasida tarqalgan kasal o'xshaydi deb o'ylab qolgan. Lekin 1983-yili Fransiyaning Bastil tajribaxonasida bu kasalning AIDS virusidan yuqumlanganligini tajribaxonada arib chiqargan. Bu kasallik manbasini dastlabda bu Afrikadagi orangutan shimpanzan taqalgan deb qiyos qilgan. Bunda hech qanday bir fan texnikani isbotlash yo'q, bu faqat bir qiyos hamda fan texnikadagi. Buni aniq 100% isboti yo'q. Chunki shu Afrikadagi bir qism yerlik millatlarningki urf-odatda bir kasal bo'lib qolsa, shu yerda shimpanz orangutanning qinini badanga sursa saqiydi degan shunday xurofiy ko'z qarash bo'lg'achqa, shu sababdan yuqumlangan bo'lishi mumkin deb Açtık kıyasla bu. Bu kasalning manbasi bo'lsa AIDS virusidir. AIDS virusi bu AIDS kesini keltirib chiqardi. Uni to'liq atilishi insonlar immunotkamlik virusi deb ataldi. Inglizda Human Immunodeficiency virus deb ataldi. Har bir xatniki oldingi bir cho'ng harfini olib HIV deb ataldi. Bu virus badanga kirgandan keyin Lokal alda bizim immuno sistemimizga buzg'unchilik qildi. Bizning badanimizda nerv sistemimiz var, hazm qilish sistemimiz var, qanal sistemimiz var. Ondan badanimizda muskul sistemi deydi. Har xil bizning badanimizni normal harakatlantirgan bu sistemalar var. Bu virusniki vazifasi badan kirgandan keyin bizningki kasallikdan saqlaydigan bizning immuno sistemimizga nuqtaliq hujum qildi. Immuno sistemimizning ichida T limfa hücresi deb atalgan bir hücre var. Bu hücre iki türlü bölümde bir CD4, CD8 deb ayrıldı.
Bu hücre məxsus CD4 hücresiga hücum qildi. CD8 CD4 hücresiga hücum qildi. Bu CD4 deganimiz bizning badanimizdagi kasalliklarni qo'g'dab turadigan bizning badanimizga bir armiya. Masalan, sirtqi jihatdan viruslar kirsa, bakteriyalar kirsa, kasal paydo qiladigan zərli buyumlar kirsa, şu buyumlarni badanimiz tozalab chiqaradi. Shundaqla badanimizda kunda bizda yomon sifatli o'sma, har xil badanimizda o'zigidan paydo bo'lgan işte o'smalar bor. Bu o'smalarni shu bu badanimizdagi shu setot hücrelari vaqti-vaqti tozalab turdi, o'tirib turdi. Shunga biz sog'lom tura olamiz. Endi virus badan kirgandan keyin bu setot hücresini o'tirdi, badanimiz davomli ishlab chiqaradi. Şunu bununki ötürüş süreti, işlep çıkar süretini işip ketken vaxtıda bana kögendek, bana 2 yıl, 4 yıl, 6 yıl, 8 yıl degендek cizdanın ötüşü bilen setot hücresindeki miktarı azlap virüsün sani işip mağdı. Şuna en ahire otur hesapla 8 yıldan keyin adam kesellik takabül turamaydıgan küçük kılıp şunlar rak, baş kesellerge, yuqumluk kesellerge asan giriptar bulup şu keseller sebebini ölep tutudu. Bu AIDS virusiniki yuqori elektronlik mikroskopda ko'ringan shakli. Bu tarqalish ahvoli, dunyodagi ahvolda 2019 yilning oxirigacha AIDS sababli 38 million odam AIDSdan yo'qolgan, 33 million odam hayotini orlib bo'lgan. Endi Xitoyda bo'lsa 2018-9 yilning 30 kunigacha yo'qolganlarning umum soni 850 ming atrofigacha, o'lib bo'lganlar bo'lsa 260 ming atrofigacha. Bizning vatan Sharqiy Turkistonda nurg'un materiallar vatanni qolib qoldi. Shunga hozir qo'llanma bo'lgan 2015 vatandan chiqqan, shu 2014 yilning oxirigacha bo'lgan sonliq ma'lumotlar bor. Qo'llamda shu buni bir kirgizdim. 2017 yilda bo'lgan torni sizsam bu sonliq ma'lumot chiqdiki, buning ichida o'lganlar soni yo'q ekan. 2014 yilning oxirigacha jami yo'qolganlar 43500 atrofida. Buning ichida o'lib bo'lganlar 8300, hayot turayotganlar 35 ming atrofida. Bu 2014 yilning oxirigacha, 12 yilning oxirigacha. Men tordan izlagan materiallardan bayqaganimda 2017-13 yilning oxirigacha 56 ming odam o'lib yo'qolgan deb uchurni topdim. Bu dunyoning ahvoli. Dunyoniki 2019 yilning oxirigacha 38 million odam yo'qolib bo'lgan umumiy soni. İçinde kuramı yetkenler 36 ming. İçinde ayallar 19 ming, erler 17 ming. Ayallar 17 ming, erler 19 ming. Küçük 15 yaşın tüven ballar 1 milyon 800 ming. Bu tüvenlik olsa bütün Xitayda ve bizim vatandaki AIDS'nin tarqalish ahvoli. Mana halıran turgan yerler AIDS'niki tarqalish ahvolidagi eg'irroq bo'lgan rayonlar. Bularni ko'rish vatanimizga ahvoli xilla eg'ir. Bu resimde olib qolsa, birinci üstüdeki resim AIDS'nin rayonlarga tarqalish ahvoli. Shundaqla qiynaq rangdagisi, jigar rangdagisi AIDS'niki ko'proq tarqalgan yerlari. Unda qizil rayon, unda yeşil rayon. O'rtadagi resim bo'lsa, AIDS bilan o'lganlarning soni. Jigar rang rayon eng yuqori rayon, qizil rayon o'nda 2-chi o'rin turdi, yeşil rayon 3-chi o'rin turdi. Eng tuvandagi resim bo'lsa, AIDS bilan yangi yuqumlanganlarning soni. Mana bizning mamlakatimizda eng yuqori turadi, jigar rangda. Bunun yana bir alayda eslatib qo'yish tegishli bir yer bor. Bu nüfus zishligi nazarga ilinmagan buningda. Bu faqat AIDS bilan yuqumlanganlarning soni nazarga ilingan. Hammalar bilamiz, ishqida Xitoylarning nüfusini aytdi zich. Çünkü ularniki nüfus bilan yuqumlanganlarniki soni nüfusga nisbatlashtirayotgan vaqtda bizning vatanniki yuqumlanuvchilar, mayli o'lguvchilar olib qolsin, tarqash ahvoli olib qolsin, hammada mush Xitoy bo'yicha hammada yuqori o'rin turadi. Buningda nüfusning zichligi nazarga ilinmagan. Faqat yuqumlanganlar sonida nazarga ilingan. Tuvaniksi Xitoy bo'yicha 2010dan 2018gacha AIDS bilan yuqumlanganlarniki, ya'ni hayotlarniki statistik jadvali. Buni ko'rish qo'lga yildan yilga egizlab ma'lum. Eng oxirgi 2018ni ko'rsak, buningda Q3 deganimiz 3-chi faslgacha degan gap. Agar 4-chi faslniki buningga qo'shilmagan, agar 4-chi faslniki qo'shilsa, yana buningdan egizroq bo'ladi. Yildan yilga ishlayotgan gap. Agar bu
Әйзілес kontrol болған болса, бұл бір сызық бойынша davamlış маңған болыпты. Яки болса пәс қарап маңған болыпты. Әмнетте әйзі kontrol қылмай жылдан жылға іш беріп атқанды көсіп өтеді бұл графиктен. Түбәндіксі olsa Xitay'daki 2010'dan 2019'gacha әйзілер yoqumlanan ülüşnükki sani. Bunun körülüşü жылдан жылға işi atkan buludu. Ama 2019 yılındaki fakat yarım yıllık sağlık malumatı keyinki yarım yılını eğer izlep tapkan bulsak belki bunun da biraz yukarı olup aldığınki yıldan mı egiz buluttu, yukarı buluttu. Bizden Şərq Türkistan'daki yuqumlanan insanınki yıllık göstermesi bu cədvəli. Bizden Şərq Türkistan'da 1995 yılı Qumul şəhərdə işkirdən kelgan bir işlemçi Mangdur Xitaydan bayqalğan. Şunun tatip hazırkigacha 2014 oxirigacha yildan yilga ishib mağan statusida. Bu ish nisbati hatto 45 gradusdan yuqori ketgan surati. Nihoyat tez demakchi. Bu jadval bizning vatanimizniki 2019 yili 2019 Şərq Türkistandagi AIDS'ning tarqalish ahvoli. Bu qiynoq rangdagi bo'lsa, AIDS'niki bakrak tarqalgan rayonlar mesela Qashqar, Aqsu, Volja, Urumchi, Turpan rayonlarida. Unda qalsa Haldirang rayonlar, O'tiral tarqalgan rayonlar. Suz rayon bo'lib qolsa, Seriq rayoni bo'lib qolsa, shimal taraf azroq tarqalgan rayonlar. Emniyette bizning vatandagi 16 oblast, viloyat rayonlarning hamma yerda AIDS virusdan yuqumlanganlar bayqalgan. Birmi yuqumlangan yeri yo'q bizning vatandagi doirasida. Bütün bulun puşqaqның həmmə yerdə AIDS virusdan yuqumlananlar bayqalğan. Tüvənlik sosqa və tordan izlep tapqan bir AIDS'niki Şərq Türkistandakı yıllardakı yeni yuqumlananlarınki tarqış əhvalı. Bu hər yili yeni yuqumlananlarınki sani. Kök törük olub qalsa AIDS kesili olub boğanlar, seriq igiz törüklər AIDS virusdan yuqumlanğıcı, AIDS virusunu ilip yürgüçlerinki statistisi. Bu her yıl iş berip atkan mesela, bazı yılda tüvenrek boğan bulan, belki statistikada mesele boğan buluşu mümkün. Lekin bu kösekçüde statistikada davamlı iş şekilde qarab mağan vaxt kösek var. 2017 yıl qarsak körümüz iş atkanını. Çünkü vatandaki muqimsizlik ahvali muqimlik bagara itibar ve geçken ma xizmetninki saltırıp sözüp ötüme o doğruluk. Muqimlik xizmetninki bu AIDS'ni aldırışqana təsir gösterkeli doğruluk. Şu sebepten jilla olan jillanın statistikada azraq pərəxlar var bununda. 2017 ahirətçə bizim vətəndə yuqumlanışlarınki umum nüfusqa sığışdırğan vaxtda 0,23% bolğan. Yani her 1000 adamın içinde 2,3 adam var deyen gap. 2 adam yuqumlab bo'ldi deyen gap. Bunun da yana bir sözlep iştigiş yeri AIDS'niki dastlabki vaqtlarda mesela 2006 yıldan burun, 2006-2007 yıldan burun asas jihatdan alayda kishilar to'poloni arasida tarqalgan. Yani oq chekkanlar arasida ishbilisini o'rtaq ishlatib, heroinni o'qul qilganlar arasida tarqalgan. 2006-2007'den keyin bu tarqalish shakli majlis jihatdan tarqalish shakliga o'tib, normal kishilar to'piga qarab tarqalishga asosli o'rin egallagan. Onundan burun asasen 80%'den yukarı 70% adamlar asasen akçı gidganlar arası olub qalsa 2006-2007 tədrici halda 80%'den yukarı adamlar bu cinsi cihetin tarqış cihetki ötken. Tüvenlik olub qalsa Qo'shni davlatlardagi AIDS'niki nüfus nisbatlaştırılgan tarqış ahvoli. Bu 2014 yıllık statistik ahval. Bunun körülüş bo'ldi ki bizning vatanda nüfus sığıştırğan vaxtda Uyg'urlarning tarqış yuqumluş ahvoli intayin ağır. Türkiye, Afganistan qatar davlatlarda tüvenrek turğunni körümüz. Hem de AIDS'ni tarqalishniki qanday shaklda tarqaldi? Tarqalish manbasi nima degan vaqtda birinchisi tarqalishning manbasi AIDS virusi ne elib yurguvchilar. Yani AIDS'dan yuqumlanuvchilar. Bu iki türlü ayrıldı. Birisi
aydiz kesillik bo'lib bo'lganlar, yana birisi aydiz kesilini öpüşürgen, emniyette sırttan qarasa saq adamda ko'ringan adamlar. Buni aydiz virusini ilib yurgüçler deymiz. Aydiz virusini ilib yurgüçlerini yana bir ikki turkumga araymiz. Bu dastlabki vaqtda yuqumlangan vaqtda bir ko'zak davri bor. Ko'zak davri odatda 2 haftadan 3 oygacha bo'ldi. Ko'zak davri nima deganda, bu vaqtda doktorxonaga berib, tekshirish organlariga berib, qinni tekshirsa aydiz virusi tekshirib chiqolmaydi. Emniyette o adamın bedeninde aydiz virusu bor. Bu mezgilini ko'zak davri deymiz. Ko'zak davri o'tgandan keyin qinni tekshirsa, bedeninde aydiz virusi bor deb chiqadi. Bu ko'zak davri intayin xatarlik bir mezgil bo'lib, tekshirsimi chiqmaydi, sırttan qarasam saq adamdek ko'rindi. Şun bu adamlarning boshqa odamlarga yuqtirish taqish ehtimoligi intayin yuqori bo'ldi. Uning ustiga bu aydizni ilib yurgüchlar hech qanday o'z alomatlar bo'lmaganligi uchun o'zi saq odamdek his qildi. Doktorxonaga bir tasodifiy holda tekshirib qolmasa, bir mezgil ishlar to'g'rini yoki o'zi masalan o'zi aktivlik bilan bir tekshirmasa, o'zi saq odam hisoblab, jamiyatda normal odamlarga o'xshash ish harakatlarda bo'laverdi. Bu jarayonda xatarlik harakatlar bo'lib qolsa, masalan, boshqalar bilan jinsiy harakatlar bo'lib qolsa yoki qinni boshlarga ishlatishga bersa, boshlarni yuqumlantirib qo'ydi. İkincisi aydiz kasalları. Bay degandek bu oxirgi mezgil kelgan vaqtda bedende kasallik alomatlari ko'ringan vaqtlari. Oldingi qismi masalan aydiz virus ilib yurishlarniki vaqti o'ttir hisobdan 7 yil atrofida bo'ldi. Çünkü bir adamdan beden sapası o'xshamaydi. Ba'zi odamlar 5 yil bo'lishi mumkin, ba'zi odamlar 10 yil, hatto 15 yil bo'lishi mumkin. Kasallik alomatlari qo'zg'almagan mezgillari. Lekin o'ttir hisob bilan 7 yil atrofida bo'ldi. Aydiz kasalliklari vaqti o'ttir hisob bilan 1 yildan 3 yilgacha bo'ldi. Tarqalish yo'llari. Bu asosan 3 xil yo'ldan tarqaldi. Birinchisi qondan tarqaldi, ikkinchisi jins nosatdan tarqaldi, uchinchisi onadan aydiz bo'lib qolgan onadan bola tug'ish jarayonida bolasiga buvoqqa yuqdi. Qondan yuqish degan vaqtimizda masalan ko'pincha zahar chekkanlarda dastlabki qitim bayqalgan bizniki ko'pincha odamlar ishpirisni o'rtaq ishlatib zaharni bir ishpirisga tangshab, ishpirisga zaharni atrofdagi hammasi bir sulib bo'lgandan keyin ikkinchisi bir oldingi qadam ishlatgan ishpirisni hech qanday dezinfeksiya qilmay ikkinchi odam ishlatsa, o ishpirisdan uchida qon bo'lganligi uchun birinchi odamdan keyin ikkinchi odam shu yuqib qoldigan gap. Yana birisiga qon mahsulotlarini ishlash orqali Xitoyda 85-yil atrofida xonanda qon setish nihoyat og'ir bo'lib ketgan vaqtda namrat o'g'ashqa kishilar jon boqolmay u yerda qinni setib jinni boqadigan ahvollar bo'lgan. U qandaq ahvol bo'lgan desanglar, masalan, shu yerda qon sotuvchilar ayni vaqtda hukumat uni to'sib ketmagan. Hukumat bilsimi, qonunsiz bo'lsimi, uni to'smagan. Chunki u yerda foyda manfaat bo'lganligi uchun, ham qonga ehtiyoj bo'lganligi uchun. Shuning uchun u yerda xalqlarni tezroq qoni texim jiqilish uchun mundaq bir ishni qilgan. Masalan, 10 odam shu kuni masalan qon ilish punkti, qon sotilgan punktga berib, qini sotgan bo'lsa, har bir odamdan 500 millimetrdan yarim kilodan qon olgan bo'lsa, hammasini cho'ng bir chelakning ichiga to'kdi. 10 odamning qinini bir to'kka 5 kiloluk qon bo'ldi. Bu bir markazning qo'shma bir uskunasi bor. Shu uskunning ichiga qo'shib, ichida teqirtib, ustidagisi qon plazmasini oldi. Aslı qapqog'ini eg'irroq qonniki qizil qon donishlari. Bu qon sotuvchilarga kerak bo'ldig'ini faqat ustidagisi suyuq bo'lgan qon plazmasi qismi. Shuni evilib asti tarafdagi qon donishlarini ya'ni o'nga bo'lib qonni sotganlarga qaytadan badaniga urib kirgizib etgan. Unda qilgan vaqtda qon sotuvchilarning badani ishtirak asli keladi. Uzun vaqt bo'lmagan vaqtda qayta kelib, yana qonni qayta sota oladi. Müştaqillik qon sotuvchilar texnik foydaga erisha oladi. Müştaqilish jarayonida ichidagi bir odam aydiz bo'lib qolgan bo'lsa, osh qonni bir chelakning ichidagi qaytadan taqsim qilgan odamning hammasi aydizdan yuqumlangan. Mushtaq usti orqali shu yerda portlash xarakterlik aydiz tarqalib, keyin hukumat buni cheklash orqali mushtaq bir ishlar bo'lib, bu dunyo xarakterlik bir voqealar bo'lib ketgan ayni vaqtda. Hem bu kiyinma tekshirish usuliniki mukammal bo'lmasligidan bir qism odamlar qonni setib qon mahsulotlarini ichiga bulg'onga qon arishib ketgan ehtimollar bor.
Shuning uchun esimizda bo'lsinki, mayli qayerda bo'laylik dunyoniki, hayotimiz xavfga yetmaguncha hargiz qon mahsulotlarini ishlatmasligimiz kerak. O'sha odam o'lib ketadi qon solmasa degan vaqtda uni qasilish kerak. Hatto ba'zi mahsulotlar bor, sog'lomlik uchun ishlatiladigan, badanni kuchlantiradigan qon mahsulotlarini ishlagan. Buni qat'iy ishlatmaslik kerak. İkinci yol cinsi cihatın tarqılış yolu. Bununla köpünçe lıqındaki oxşamagan cinsler tarqılış, hem cinsler arkalı tarqılış deb iki türge ayrıldı. Üçüncüsü anadan balığı yoquşdaydı. Mesela AIDS olup qalğan ana balık şəryanında heç qandaq özgə aldırış tədbirini kullanmagan vaqtda balığı yoquş nisbeti 30% oldu, 30% atrafda oldu. 70% əhvalda balık saxta oldu. Eğer aldırış tədbirlerini kullansa, məsələn, aşı amıldara bo'lgan AIDS olup qalğan ana to'shdan burun eziti deb bir dori var. Shuni yeb olsa, andan o'tib qolgan vaqtda operatsiya qilib to'g'dasa bolani. O vaqtda bola asos chatdan saqta bo'ldi. Bola AIDS olup qalmaydi. Hatto shu bola ona AIDS olup qalgan vaqtda 9 oy qo'saq tursimi, AIDS olup qalgan ananing qo'sog'i tursimi, AIDS bilan yuqumlanmaydi bu bola. Chunki bola yotqandan keyin hamrohida AIDS virusini suzib oladigan iqtidori bor. Bu yo'qishlarninki karton shakli. Hem AIDS bilan yuqmaydigan yo'llar qaysilar degan vaqtda asos chatdan nurg'un ish harakatlarimizda AIDS bilan yuqumlanmaydi. Masalan, bizda tamoq yeyish, hatto AIDS olup qalgan odamning ishib qolgan tomog'ini yevasak bizga yuqmaydi. Bizning oshqozonimizda hech qanday yara bo'lmasa, og'zi ichilib qolgan yara bo'lmasa, bizga yuqmaydi. İkincisi emgak kuralları ortak işletiş. Mesela başkalar işletken bolqa, ambur, yoki musa aşxanda qolgan musa saplık, bu işlerini ortak işletse ondan yuqmaydi. Üçüncüsü örf xarakterlik qo'llashib ko'rishish, quchoqlashish, ayollarniki o'rib qolayotganda ma'ziga suyib ko'rish degandek bundaq odatlardan AIDS virus yuqmaydi. Onda taraf qadisini ortak işletish, o'tirib ishlatadigan, paş chiqish, pul bilan qator ishlatish degandeklardan yuqmaydi. Mana paş chiqishni bu alayda so'zlab o'tay, chunki paş degan qondan aralashgandan keyin bas tushunmaslik ehtimoli bo'lishi mumkin. Müşkemçe dünyanın her qanday yerda paş chaqqandan AIDS virus yuqumlanganligining hech qanday isboti yo'q. Paş chaqqandan AIDS virus yuqmaydi. Nimishga degan vaqtda paş chiqib bo'lgandan keyin bir odamni ikkinchi odamni chaqmaydi, qo'sib to'ygandan keyin. Ikkinchidan paş chaqqandan keyin pashniki ichidagi o qo'suvdagi unchalik qon yana bir odamni yuqumlanishga yetmaydi. Bu yerda bir eskartib qo'yay, AIDS virusining yuqishida 3 shartni teng hozirlash kerak. Bu 3 shartniki qaysi birisi kam bo'lib qolsa AIDS yuqmaydi. Bu 3 shart qaysi degan vaqtda birinchisi cho'qim AIDS virusi bo'lishi kerak. İkincisi bu AIDS virusi bor bo'lgan qon, badan suyuqligi, ikkinchi bir odamning badaniga qon olish sistemasiga kirish kerak. Üçüncü şart yeterli miqdorda bo'lishi kerak. AIDS virusiningki miqdori yeterli bo'lishi kerak. Bu 3 shartniki xohlagan birisi talabni qondira olmasa AIDS virusi yuqmaydi. Masalan, bir stakan AIDS virusi qon bor. Onu mening masalan qulamning ustiga to'kyaptim deydi. Mening qulamning ustida hech qanday yara yo'q. Men qulamni yuvatsam menga yuqmaydi. Chunki u mening qon olish sistemamga kirmagan. Uni ansirash ketmaydi. İkincisi yeterli miqdor degan qanchalik degan vaqtda buni hech kim isbotlab baxmagan, buni isbotlash nihoyat tez. Bir odamni cho'qim yuqumlantirish kerak o vaqtda. Bu insoniyatga to'g'ri kelmaydi. Lekin ash pashining qo'ng'ishli qon uni miqdoriga yetmaydi degan gap. Shuning uchun pashningki yuqtirmash sabab 3-chi yetarli miqdor degan musharka tushmaydi. Birinchi shart AIDS virus bo'lish degan gapni tushuntirishni hojat yo'q. Cho'qim AIDS virus bo'lmasa AIDS virus yuqmaydi. U aqlli savod. Tuvandagisi AIDS'ning yuqmaydigan yo'llaridagi karton shakllari. Qanday kishilar oson yuqumlanib qoldi degan vaqtimizda har qanday odam oson yuqumlanib qoldi. Buning ichida bakarak yuqumlanib qoldiganlar zahar chekuvchilar, ya'ni zaharni tomirni ukul qildiganlar, fohishalar, hamjinslar, jinsiy turmushi qalayimqonlar, jinsiy hamrohi ko'p odamlar. Yana birisiga AIDS'dan yuqumlanib qolgan onalarningki tug'ilgan bolalari.
bulgan qanlarni ishlatgichlar. Yani her qandaq masalan qon buyumlarini ko'proq ishlatgan odamlar aydizdan oson yuqumlanib qoldi. Yuqish ehtimoli cho'ngroq bo'ldi. Hamda aydizniki eng oxir kasallik bosqichiga kelgan vaqtda qandaq alomatlar bo'ldi deymiz. Adam masalan yangi yuqumlangan vaqtda aydiz virusiniki zukamdak alomatlar bo'ldi. Çok adamlar belki zukam bo'lib qoptimi deb buni zukam bilan bog'lab aydiz yuqqanligini o'ziga his qilmay o'zidan saqlayib tutadi bu. Masalan, tuvan temperatur qizadigan, tush kiradigan, muskullar og'riydigan ish qilib zukam bilan o'xshaydigan alomatlar paydo bo'ldi. O'zidan saqlaydi. Shunday o'tib ketadi. Eng oxir kasallik boshqa deb qo'ygan vaqtda 7 yildan keyin 8 yildan keyin immun sistemimiz ojizlab kasallik alomatlar paydo bo'lgan vaqtda badanda ko'proq ko'radigan alomatlar davomli qiziydigan, davomli mag'dursiz his qiladigan, muskullar og'riydigan, tez surat o'riqlab ketadigan, davomli ish suradigan sababsiz. Yani terilarda har xil suluq qapartmalar paydo bo'ladigan, badanda shu bo'yinlikka, chat atroflarida, qo'ltiqlarda shu bezlar yo'qolib ketadigan, jigar tallari yo'qolib ketadigan mana alomatlar ko'rildi. Hani yaman sifatli o'smalar paydo bo'ldi, o'pkisi qurt tushdi, sil kesilib paydo bo'ldi, o'pkisi sil kesilib bo'lgan, oson giribtor bo'lib qoldi, shunaqa alomatlar paydo bo'ldi. Ko'p ko'rilgan kasalliklar. Yani o'pkisi qurt tush deymiz birinchisida. İkincisiga sil kesal deb ataldi. Yani kapusi o'sib deydi, bu ko'pinchisi eg'iz bo'shliq atroflarida qildam qon to'pirining uchlarida bo'ldi. Lekin to'rtinchisi jiddiy xarakterlik menga yollig'i, ikkilam chiqadi menga yollig'i degandek menga qismida o'zgarishlar paydo bo'ldi, kasallik alomatlari bo'ldi. Eg'iz bo'shliq atrofida, ishlamish parda atrofida yollig'lanishlar bo'ldi. Teri kasallik oson giribtor bo'ldi. Ko'z kasallik, böbrek ishqib nihoyatli ko'p nihoyat universal xarakterli ko'p kasalliklar tan ko'rilishi shu odamning badanida. Bu to'rdan topgan kasalliklarningki rasmlik ko'rinishi nihoyat o'riqlab ketadi. Eg'iz bo'shliqda ko'rilgan kasalliklar, bakteriya kasalliklari va teri raki va ba'zan yo'g'onab ketishi. Aydiz virusi qandaq diagnoz qo'yamiz degan vaqtda birinchisidan u odamning ish harakatini so'raymiz. Xatarli ish harakatlarda bo'lib qolganmi deb so'raymiz. Masalan, sirtda jinsiy munosabatda bo'lib qolganmi? Benormal. Aniki heroinni o'kul qilamdi degandek shundoq qon mahsulotlarini ishlatib qolganmi? Boshqa yaxshi bo'lmagan ambulatlar tishlab qizganmi degandek shundoq kasalliklarni surishtiramiz. Aniki onun badanida sababsiz immunot kuchini to'lab ketganligi bormi yo'qmi shuni kuzatamiz. Ani badanda o'riqlashlar bormi, qizish alomatlari bormi deganni kuzatamiz. Badandagi limfa sistemlari yo'g'onab ketganmi, shularni kuzatamiz. Aniki eng muhimi o'sha odamning qinini olib, qinni tekshiramiz. Qonni tekshirishda ikki bosqich bo'ladi. Birinchi bosqichda dastlab qadamlik tekshirish deymiz. Bu dastlab qadam tekshirishnikida tez chiqadi. To'g'rilik darajasi bir qadar yuqori bo'ldi, xili yuqori. Buningda ba'da chiqib qolsa, lekin buni ikkinchi muqimlashtirish tajribasiga topshirib beramiz. Uni ishlash kerak. Eng oxiri muqimlashtirish tajribasidan ba'da chiqqan vaqtda lekin qonuniy kuchga ega natijani bemorning qo'liga beramiz, yuqumlanuvchining qo'liga beramiz. Birinchi qadamda tez suratda tekshirishda natija ba'da chiqib qolsa, uningda qonuniy natijani berolmaydi. Cho'qim ikkinchi qadamda muqimlash tajribasini ishlagandan keyin natija chiqadi. Ikki xil tajribaniki ishlash usuli o'xshamaydi. Aydiz kasalligi shaxsga, jamiyatga davlatga keltirgan ziyonlari. Bu kasal bir saqaymas kasal. Hozir jamiyatda shu bo'layotgan buningki davolash usullari ko'pincha aydiz virusining badandagi ko'payishini tezginlaydigan dorilar. Bu dorini bir umr yeyish kerak. Agar bu dorini o'tirib to'xtatib qo'ysa, o aydiz virusi badanda qaytadan ko'payib, u odam yana ishtiqla bu odamni aydiz kasalidan ishtiqla o'tirib qo'ydi.
Hamda bu aziz kasalning dolu ko'pincha ximiylik dorilar bo'lganligi uchun bu odam aks ta'sirini bir qadar kuchliroq bo'ladi. Lekin bu dorini bir ömür yegan vaqtda badandagi AIDS virusini tuvanlatib, kontrol qilib, tekshirib chiqolmaydigan holatga tushirib qo'ydi. Lekin bu dorini dalal to'xtatgan vaqtda bu AIDS virusi portlash xarakteri tez suratda ko'payib, qisqa mezgilning ichida bu odamni ishtiqlan lekin aziz kasal bilan aql kasalga giribdor qilib qo'ydi. Shuning uchun bu dorini bir yeyishni boshlagandan boshlab bir ömür yeyish kerak. Hammalar bilamiz, NBA'niki burun 90 yillarda nayt bir dağlıq bir basketbol soğan O'Neal deb. O'Neal mı bir igiz bir dağlıq basketbol soğan. Şu aytılıb qalğan. Lekin iqtisadi bo'lg'achqa yaxshi to'rlarni elib, hozirgacha o'zining hayotini davomlashtirib kelyapti. Ana bu qanday bo'lmasin, bu aytılıb qalğandan keyin bu shaxsning o'ziga nayt bir ro'y jihatdan bir azob olib keladi. Çünkü bu saqaymaydigan kasal bo'lganligi uchun unisiga bu boshqalar bilib qolsa, buni kamsitib, buni qichib, bundan kamsitgan ahvollar bo'lganligi uchun o'zi bir nayt ro'y bismis qildi. Xuddi o'lib ketgandek boshlarniki kamsitiga jamiyatni tadqiq qilishga uchraydigan mushtaq ishlar bo'lg'acha o'zini qo'rqib, o'zi kamsitgan ahvollar psixik alomatlar bo'ladi. Ondan boshqa uning oilasiga ro'y bismlarni olib keldi. Şu aile bir adam ayzub qalsa, atrofda qo'lim qo'shnilar, jamiyatlar, maktab, xizmat organlari bu chet qaqadigan, qochadigan ahvollar keltirib chiqardi. Shunlar oilaningki umumiy ahvoliga ta'sir etadi. Undan boshqa iqtisodiy besim, ro'y besim, jamiyatni chetga qilish qatorliq ahvollarga uchraydi. Ondan boshqa er-xotinlik munosabatlarga ta'sir etadi. Bir taraf ayzub qalsa, ikkinchi bir taraf uni qechib balkim ajrab ketishi mumkin yoki chiroqlishi mumkin, er-xotinlik munosabatlari buzilishi mumkin. Nikahı kriz uçuraydı. Üçüncüsü, bir kısım adamlarda cemiyetin üçleş karakterlik müşündaq psik buzuş alametleri buluşu mümkün. Vatanda bunda ahvallar körülgen. Hükmü işkirdi Xitaylarda maçta boğan. Özü yuqumlanğan iken bu haq mağa yuqtadı. Ben bigona adamdım. Ben mi cemi haqlar yuqturup, mağa oxşaş müşündaq bir müşkesanlar müşündaq mağa keyin azabında başlanıp ketiş gerek. Dep müştaq psixik buzgan adamlar cemiyetki sarasını silip, cemiyetki buzgunçaq epilga ahvallar körüldü. Dördüncüsü, devletinin maliye ve sayyaninki iqtisadını xortudu. Devletke eğir besimlerini epildi. Bu acizniki takılıp adam sonu köpeygendan keyin, kasallik adamlarni jiqaygandan keyin, bunu hükümet kontrol qilmasa, cemiyetke arqali muqimsizlikni epildi. Shuning uchun hükümet chex pullarni ajratib, bunu kontrol qilish kerak. O vaqtda devletninki maliyasiga eğir besimlerini epildi. Yana bir eng muhim qismi bu aziz bilan yuqumlanuvchilar ko'p qismi quramiga yetgan, mushu ishlab chiqish ilib borayotgan jamiyatniki asos g'olliq odamlari. Bular ko'plab aziz bilan kasal bo'lib o'lib ketsa, jamiyatning ishlab chiqilishiga og'ir ziyonga uchraydi. Davlat mudofaasini qilib turayotganlar mushu yosh quramiga yetganlar, davlat mudofaasini zo'r darajada chekinib ketadi. Mana bu tuvandikisi Afrikadagi ahvoli nihoyat og'ir bo'lgan aziz bilan yuqumlanuvchilarniki davlatlarniki statikasi. Mana buni ko'rish yo'ldiki, davlatniki Eswatini degan davlatlarniki bir og'izning 17% hozir aziz bilan yuqumlanib bo'ldi degan gap. Lesotho degan davlatlarmi 17%. Afrikaning ko'pincha g'arbiy joylashgan davlatlar bu. Amerikaniki bo'lib qolsa, Afrikaning og'izniki 0.34% aziz bilan yuqumlanib bo'lgan bo'ladi. Bay bizning davlatimizga Uyg'urlarning yuqumlanishi 0.123 deb ko'rsatib o'tdik. U mutlaq son emas. Tuvandagi o'zimniki 15 yil jarayonida bizniki vatanimizda AIDS Uyg'urlarning nima uchun yuqish nisbati bir qadar yuqori bo'ldi deganga o'zimniki bir xizmat tajribamga asosan biz yig'inchoqlab chiqargan bir yig'inchoqlar xulosa. Birinci, hükümetin ağır derece mesuliyeti qilishi, tashviqotni yaxshi qanot yedirmagan sababidan. Mesela hükümetinki ko'pincha odatda kasallikni oldini olish 3 bosqichga tartiblanadi. Birincisi, birinchi darajalik oldini olish deymiz. Buni ko'pincha qonun tuzish, har xil sistemlarni qurish orqali amalga oshadi.
ikkinchi darajalik oldin olish deganlarimiz ko'pincha o'sha CDC deydi tashviqot xizmatlari kasallikni ikkinchi darajalik oldin olish deymiz. Uchinchi darajalik oldin olish deganimiz ma doktorxonalarda berib kasal bo'lib qolgan vaqtda uni davolash bo'lib qolsa uchinchi darajalik oldin olish bo'ldi. Bizning qilayotgan xizmatlarimiz ma CDC'niki ko'pincha ikkinchi darajalikni kirdi. Buning ichida hukumat hatto birinchi darajaligini shakl jihatdan qilib qo'ygan bilan ikkinchi darajaga kelgan vaqtda amaliy ishlar qilgan vaqtda tashviqotni yaxshi qilmay buni mas'uliyatni ustiga olmagan gap. Biz ko'rayotganlarimiz Xitoyda bo'lsin, vatanda ko'p qolsin, intayin oz sondagi faoliyatlar. Asli o'ngdama jiqroq ishlarni qilish kerakdi hukumat. Bu yerda muqimlikni deb va boshqa sabablarni deb o faoliyatlarni kam ko'lamda qanot yoydirmadi. Yetarli bo'lmadi. Ikkinchidan, mablag'ning og'ir darajada virus qarshi davolashga ajratilishi. Paydo o'tgandek bu kasal paydo bo'lgandan keyin hukumat nurg'un iqtisodlarni chiqarib, bu kasallikni oldini olish kerak. Masalan, hukumat bir yilga 1 milliard yuanni Xitoy hukumati ajratgan desak, uning ko'pincha qismi dorini olib davolashga ajratib ketib bordi. Bopmi bizniki vatanimizda ko'p qism mablag'lar shu davolashga vatanda virus AIDS kesib qolganlarni haqsiz davolayotdi. Masalan, shu muqimlashtirilgan natijasini hukumatdan chiqarib bergan shu AIDS yo'qolib qolibdi madam degan CD4 degan hujayrasi bor bir qog'oz bor. Shuni olib borib maxsus bir davolash punktlari bor. Shu olib borib ko'rsatsa, shular hukumat unga haqsiz dorilarni berdi. Bu davolash payda o'tgandek davolashlar haqsiz bo'lib ketdi hozir. Shu dorilarnikini hamma setib oladi, hukumat pul xashlaydi, xalq bergan vaqtda haqsiz berdi. Ko'pincha mablag' shuna qarab ketib bordi hozir. Uchinchi, kasbiy xodimlar og'ir darajada kamchil, sapasi tuvan, xizmat ehtiyojini chiqolmaydi. Biz xizmat jarayonimizda bo'pman 2001dan 2012 yilgacha bir Amerikaning tadqiqotida ish bo'lgan vatandagi. U ikki tadqiqot turi 6 keyin ishladi. 2012dan 2015gacha men o'zimning boshqa guruhda qaytib kelib ishladim. Shu jarayondami bütün Sharq Turkistonning har qaysi viloyat, hatto yezig'icha berib biz tekshirishlarni qildik. Bu janubdagi. Shu jarayonda men tuvandagi xizmatchi xodimlarniki xizmat kasbchiligida kasbchiligini tuvanlikligini his qildim. Xizmatchi xodimlarni intayin kamchiligini his qildim. Hatto ba'zi yiroq bo'lgan yezlarda AIDS kasalini boshqa bo'limning odamlari qo'shimcha ustiga kelib quvvatganligini ko'rdim. Amniyatda o rayondami AIDS kasal tarqalish ahvoli bir qadar ko'proq bo'lsa-mu, odam yetishmasligi sababidan AIDS kasalini boshqa bo'limning odamlari qo'shimcha quvvatganligini ko'rdim. Ham bu qo'shimcha quvvatgan odamlarning kimi AIDS to'g'riliq tushunchasiniki nihoyat yuqori bo'lganligi, tuvan bo'lganligini his qildim. Hem u yerda xizmat to'g'riliq bir-birining og'irinish nihoyat tuvan ig'rika, menga yordam qilmadi, o'qishimda bu yo'q, u yo'q deb xizmatni o'tishdan chiqmayotgan ahvollar ig'ir. To'rtinchisi, kasallikning maxfiyligini qo'g'dash yaxshi ilib berilmay, nurg'un yuqumlansa dori bilan davolashni rad qilib kelmoqda. Paydo o'ttiq vatanda dorini haqsiz beryotdi. Lekin o dorini haqsiz berganlar bir muqim bir ya'ni punktdan birini turg'izib, shu yerga birlik kirib chiqadigan yog'zi bor. Hamda u yerni xalqlar sirtdan qarasa, bu dori ilish punktligini bilalaydi-chu. Shunda bo'lgan vaqtda ba'zida men borsam sirtdan qarab meni bu yerga kelib dori olgandan keyin meni AIDSdan yuqumli qolibdimi deb bilib qolmisin deb ko'pincha odamlar bormaydi. Dori ilishni rad qildi. Shuning bilan bu davolash teshik odamlarni davolanmay, eng oxiri AIDS kasallari bo'ladi. Badandagi AIDS virusi texim jiq bo'ladi. AIDS virusi jiq bo'lgandan keyin boshqa odamlarga oson yuqtirib qo'ydi. Bayda o'ttiq AIDS kasalini dorini davomli yetmasa, badandagi virusni tekshirib tushunmaydigan holatga tushirib qo'ydi. Bu dorini davomli yetmasmi, boshqa yuqtirish ehtimolligi nihoyat zo'r darajada tuvanlaydi. Bu bir ahvol. Yana bir ahvol, hukumatniki Astratdan qo'llagan fahish o'rinlarning vatanning janubida ko'plab borliq kelgan. Biz xizmat tekshirish jarayonida tuvanliklarni ko'rdik. Bu tuvanlik janubdagi nurg'un yezi noilarda shu masalan Xitoycha Dapanjixon deb qo'ydiki, cho'ntoq qo'rilmoq va oshxona deb qo'ydiki. Amniyatda bu shakli o'zgargan bir fahish organlariki. Buni ichida sirtdan qarasa oshxonada ko'ringan bilan ichida tomoq sotganlarniki
Mülazimətçinin köpünsü işlədəgən tətəylə pahiş ayallar. Bunların asas kirimi pahiş və qılış kirgen kirimlərkə. Bu nay yezi nay umulmuş küttü. Hem de hükümet bundaklarını bilip dursunmu, bundak orlarnikini kanun cihetinde bunu bir taraf kılmay, bir gözünü kısıp edip, bunun kendi harici köpler peyda buluşuna yol koygan gap. Bununca bunun da kayında Xitayning qo'li bor deb o'ylayman. Chunki ishqirda nurg'un Xitoylar ishsiz. Buni ish qo'rlashtirish kerak. Ikkinchidan, bizning vatanda bu yerda bilasizlar, qancha odamlar ko'pincha mushtaq buzuqchilik ishlar ko'proq bo'lib qolsa, Xitoylarning vatanini kontrol qilish ahvoli oson bo'ladi. Shuning uchun buningda garchi bizda yetsa isbotimiz bo'lmasa, bu atgan ishlar qarab, bunun keldi hukumatning qo'li bor deb gumon qila olamiz. Oltinchidan, ayz to'g'riliq bilimlarni keng xalq ommasiga kengaytmagan. Maktablardan darslar kirgizmagan. Biz atlamış vatanı şu çıkıştım burunmu üstündeki aydizniki mutaxassisleri davamlı hükümetke besim kılgan. Ben şu vakti anlayan bu doğruluk mu? Mektepniki mağarip sistemisi kriz gerek, başlangıçtaki toluksuzlik, toluğutur mektepniki kitapları kriz gerek. Aydiz degen neme, kandak aldırış gerek. Buniki savatları qana degeni bilgan vaqtda kichikdan boshlab bu AIDSni oldinish bilimini bilsak, andan o'zini qo'g'dash yana paydo bo'ldi. Xuddi biz hozir sizlarga so'zlayotgandek, sizlar buni tushungandan keyin andan o'zi qandaq oldinish tadbirlarini qo'llansa yuqullanmaydigini bilganga o'xshash, buni kichigidan boshlab bolalarga bildirish kerak. Chunki bu kasal bir nihoyat bir siyosiyligi nihoyat kuchli bir kasal. Masalan, Xitoydami bu kasallikni kontrol qilishni bosh ministrniki, Xitoyniki şu en çoğun başımız öz bevasıta özün hizmetinin bir terkibi kısmı qilib turib, özünki yıllık xurası kirgizidu. Başka kesallarniki birinci baş ministri buna kontrol qilmaydi. Fakat birden birmiş AIDS virusini Xitoy baş ministri öz bevas kontrol qildi. Hem bu jamiyatnikiga, davlatning iqtisodiga boshqa kasallarga qaraganda bakrak ta'sir qiladigan, davlatning muqimlig'iga bakrak ta'sir qiladigan bir siyosiyligi intayin kuchli kasal. Hatta Xitoydan bu kasallik qarta maxsus AIDSniki nizomida bir qonun chiqargan. Boshqa kasallarnikida bunda maxsus buni qonun chiqargan bunda ahvollar yo'q. Shuning uchun bu kasalligi alohida e'tibor berish kerak, maktablar darsiga cho'qim kirgizish kerak. Lekin Xitoy unda qilmagan. Bu bir yetarsiz taraflari. Yettinchisi, hukumat muqimlikni bano qilib, hasıl cho'ng tipdagi tashviqot faoliyatlarini cheklagan. Bu 2014-yilda biz 2013-yilda tuvanga cho'ng ko'lamli tashvish tushgan. Şu bizniki şu atalmış 60 aylık Jikundong Shindaydo Kisakal merkezinden hukumat tashkillab shu yerda sayyor nazoratni tashkillab tuvandagi nurg'un uch viloyatlarga oblastga tushib cho'ng tashviqotlarni olib borgan. 2014-yilda shuni qayta takrorlab tushgan vaqtda 2014-ni boshlab uni qabul qilmagan. Bizim muqimlik hazır muhim. Sonlar qadamdan sizlarga yig'ib berolmaymiz. Hozir chiqib qo'yib turgan bo'lsanglar deb u tashviqot 2-yildan boshlab 2014-ni to'xtab qolgan. Menimcha 2015-2012 keyingi yillarda bu to'g'rida gap etish mumkin emas deb o'ylayman. Chunki ular odam yig'ilganini to'plashganligini hozir texnik ansiraydigan bo'lib ketdi. 8-chi Uyg'urlarning iqtisodiy Xitoylarga qaraganda umumyuzlik tuvan. Ma'rifning tengsizligi sababli aziz bilimlarni umlash intayin qiyin bo'lyotdi. Bu iqtisod bir millatniki umumyuzlik ahvoliga bevosita ta'sir etadi. Buni deb o'tirishning hojati yo'q. Xitoylarniki hukumatning bularga alohida bir siyosatlari bo'lg'achqa, bularning umumyuzlik ahvoli, iqtisodiy ahvoli bularniki Uyg'urlar qaragan vaqtda vatanda yaxshi buni hammalar bilamiz. Shuna ma'rifning tengsizliklar va shuna orqali bilim ilish yo'llarimizmi bizga cheklanma uchrayotqachqa aydiz bilimni qabul qilgan vaqtda bizniki o'zimizniki qabul qilish darajamiz tuvanroq bo'lg'achqa buni tashkil etadi. 9-chi soqchilarniki zarar cheklash xizmati yaxshi bo'lmagan. Baydab o'tgan va 2001dan boshlab 2012-gacha bir Amerikaniki aydiz ikki tadqiqot turi qatnashgan. Bu ikki tadqiqot turida asosiga xroin chekkanlarnikini tadqiqotni ushlan maqsad qilgan. Bularni kuzish jarayonida biz shu Urumchi shahridagi soqchi organlari bilan hamkorlashgan, hukumat organlari soqchi organlari hamkorlashgan.
bizning ash odamlar tutilib qolsa, ularni qo'ydigan qo'yitinglar deb 500 odamimiz bor ash oqchekkanlarni. Shu jarayonda soqchilar bilan bo'lgan munosabatimiz otdi. Shu jarayonda bizni egardigan uchurlarimdan bilishimcha, masalan bir Xitoyda odatda 50 grammni ishib ketsa, satqan bo'lsa heroinni, uni cho'qim o'tirdi, o'lim jazosi hukm qildi. Lekin amaliyotda bu bizning vatanda 50 grammni ishib ketsimi, tutilib qolganlar batda ashtatqa turdi. Ulan jarimani qo'yayotgan ahvollarni o'z ko'zimizdan ko'rgan. O jarimani qo'ydi ekan, o'sha soqchi idorasi soqchixona o jarimani qo'ygan pulni o'zira olib qilib, o'zining soqchilariga o'sha mukofot qilib, xizmatniki ortiq ishlagan qismlariga shunga to'liqlama berayotgan ishlarni ko'rdik. Onun ise bir kısım rayonlarındaki acı sınıf yukarı bulup qaytib to'y qilib yo'qish ahvolimi ig'ir. Masalan, bizniki Urumchi, Qaramay degandek rayonlar acı sınıfda 30% ishib ketgan ahvollar bor. Bu jarayonda endi qaytib qilgandan keyin shu to'y qilish jarayonida bir necha qatim to'y qilib qolsa, shu bir yuqumlagan odamlar boshqalarga o'tish ehtimolligim bor. Oila buzilgandan keyin nurg'un bolalarga boshqalarga ta'sir etadi. Mening leksiyarim müşakçı bo'lsin, hamda savol so'roq qism bo'lsa, qolgan qarindoshlar savol so'rasanglar, shuna asosan men o'zimdan bilgancha savollarga javob bersam. Qarindoshlar savolinglar bo'lsa, o'tirib qo'ysanglar mikrofondan. Ferhat, ben bir sual soray. Abay mesela yeni bayqalgan çağda mesela ayet yenikleri zukam boğanda ihmal körüldü dediniz. Mesela bu vakitte bir doktora tekşirse mesela şu bayqıl bolamdı, AIDS virüsüne uçak bayqıl bolmamdı. Yok, bayağı közek davr deb so'zlab o'tdik bir qismini yana yuqilmagan vaqtda. Bu közek davrimiz masalan bir xatolik ish qilib qilgan shu kundan boshlab 2 haftada 3 oygacha bo'ladi. Odamning o'ziniki ahvoli qarab. Bir qism odamlar 2 haftadan keyin tekshirib chiqa oladi. Bir qism odamlar 3 oydan keyin tekshirib chiqa oladi. Shuning uchun biz umumlashtiriblar 3 oydan keyin tekshirish kerak deb ataymiz. Bu 3 oygacha bo'lgan odam tekshirib qolsa, AIDS virusidan yuqumlangan taqdirdami, AIDS virusini tekshirolmaydi. Chiqmaydi badandan. Çoxum közək davrini öksürtüb qayta bir tekshirish kerak. Tushundim. Rahmat. Öyle yaxshi leksiya bo'ldi. Bu ayeti etraflıq mazmunluq bo'ldi. Men yurtdan 98-yilda ayrılıb ketgandan keyin men taxı bu ahvollar hozir unchalik ig'ir emas deb o'ylagan. Nemish qilgandimda ayni vaqtlarda 80 yilning o'ttirlari keyingi mezgillarda shu oq chekkanlar uch qashqari xalqning oldinlari chekib o'tirishmish qandaq bir soqchilar bilan hukumat ahvollarni ko'rgan. Ammo bu keyingi mezgillarda shu oq chekkanlar, heroin chekkanlarninki ko'payishi bilan shundaqlama Yunan tarafda ko'proq shu oq savdosini Uyg'urlarning qilishi bilan nurg'un shu ahvollar, nachar ahvollar ko'payib AIDS'ni ko'paytirayotgan muhim sabab bo'lishi mumkin deb o'ylayman. 95-yili tunchi qatim bayqaldi degan gap bo'ldi. Demak, 25 yil ichida hozir bizning yurtimizda shiddat bilan o'rildi degan gap. Uning ustiga 2017dan emas, 2014dan 2017gacha bo'lgan oraliqda Pokiston qarasam 43 mingdan 50 mingga ko'paydi, 7 ming odam ko'paydi degan sonliq matolda. Shu 56 ming. 56 ming va 56 ming. 43 mingdan 56 minggacha. Demak, shiddat bilan ko'paydigan gapda shu bir qancha 3 yil ichida. Shundaq har bir davrlarda o'xshamagan suratda kengayish bo'libmi 3 yilda 10 necha ming ko'payibdi. Buning oldingi 10 necha yil ichida sal oz ko'payibdi. Shunda boshqa bir sabablar bormi? Siyosat jihatdagi yoki bo'lmasa boshqa bir ahvollar bormi? Ma'lum mezgilda tezlik ko'payib, ma'lum mezgilda sal ozroq ko'payganlik. Hamda buningda men 2015 vatandan chiqib ketgan, 2015dan keyingi siyosiy ahvollarni biz to'rdan
bilib turyapmiz hamda shu bopmo 2017dan keyingi kamplarni qurilganini jazo lagerniki amniyatda jazo lageri bo'lib qolsa men 2015dan boshlab shu vaqt qurilishga boshlagan. Men 2015 6 oyda tuvanga bir tushgan kelishdan oldida. Shu tushgan vaqtimizda Makitniki yezig'icha borgandik. Shu vaqtda Makitniki qumliqqa, tarim qumlig'i yo'lab turib shu yerda intayin cho'ng tipdagi bir turmning yasalayotganligini shu vaqt men anglagan. 2015-yillik vaqtlarda yasalayotgan. Shu vaqt yezda tushgan vaqtimizda shu kampniki ibtidoiy shakllari shakllanib bo'libdiki. Masalan, shu vaqtda hukumatning gaplarini anglamagan, shunday bir odamlar olib qolsa, shu siyosiy o'rganish qilgan maktabda deb qo'ydik ya, ya'ni kunduz berib, kechda qaytib keladigan shakllari boshlab bo'lgan 2015-yili. 3 oy vaqt ketdi bu vaqtda. Shu vaqt men besiq bo'lgan. Ham shu vaqtim ko'nglim meni to'yg'andi. Mush kelgusidagi bir ahvolimiz nihoyat xatarligini, jiroqtib bo'lgan o'zim to'yg'an, shuni chatga o'zim chiqib ketishni men qaror qilgan. Shu ko'rish jarayonlarimda. Bu birisiga, yana birisiga nimishkin 2014dan boshlab 2017gacha boysiz degandek 43 ming 56 ming shunday ko'tarilib ketgan vaqtda keyin boydab o'tgandek 2006-2007dan keyin jinsiy jihatdan tarqalish nihoyat og'ir bo'lib ketdi. Bu normal kishilar to'pi qarab tarqaldi degan gap. Agar bu kasal alayda kishilar to'pi orasida cheklanib qolgan bo'lsa, masalan, oq chekkalning asib qolgan bo'lsa, u kishilar hamma bir ostonli kishilar to'pi cheklangan bir doira qilib qoladi. Lekin bu jinsiy jihatdan tarqalgandan keyin bu hamda bu butun odamniki normal odamlar qarab tarqaldi degan gap. Bu hamma odamlarniki shu ehtimolligi bor degan gap. Hem o jarayonda bu hozir Xitoyning siyosatida buzuqchilik nihoyat keng tashib o'tgan mezgil. Ya'ni dinni cheklab, xalqni aroq ichadiganga, shunday buzuqchilik qilganlar deb shunday tashviqotlarni qilayotgan bir mezgil bo'lg'achqa, bu yoshlarni shunday rag'batlantirib shunga axloqsiz ishlarga bo'tqashqa, buni tarqish ahvoli balkim texnika ustida qarab menayotgan bo'lishi mumkin deb o'zimning shaxsiy ko'z qarashim bu. Hemen qarasam 25 yılda hazır 56 ming 2017-yilki sonda 56 ming bo'libdi, ammo 2014-chi 38 ming. Demek 2014'ten 95'in 19 yılda 38 ming, ama 3 yıl içinde ondan 13 ming köpek gitken şunu sorgan. Rahmet. Berat, yeni bir sual. Mesela şu bu AIDS ile yuqumlashni avay siz deb o'tgandek Xitoy masalan muqimlikni bano qilib muqimlik bakarak diqqat qilib qolgan xizmatlarni ta'sir etkazgan dedingiz, bu to'g'ri gap. Masalan shu AIDS bilan yuqumlash, AIDSdan oldin olish degandek kasallik xalqaro shaklda masalan bizning vatanda ig'irmi yo masalan Jungo tarmog'ida masalan bo'lib Yunnan u atroflarda shundoq eg'irmi? Demak, shu ishkir bilan ashtaq organizationlar bilan masalan aloqanglar bormidi? Masalan, shu qolgan rayonlarning masalan ashuni oldin olish yoki bo'lmasa shuni e'tibor berish siyosatlari vatan bilan farq ahvollarini bayqamadingiz. Ishkirlar bizniki bevos aloqamiz yo'q. Ko'pincha bizniki xizmat doiramiz shu Sharq Turkiston ichidagi cheklangan. Lekin men 2013-yilda bir yil Beijingda bilim oshirish Xitoyning davlat darajasidagi kasallikni olish markazida bir yil bilim oshirishdi bo'lgan. Shu jarayonda men ash bilimniki hamjinslarni kontrol qilish guruhiga ashada bo'lib qoldim. Shu jarayonda asa bilan birga xizmat ishladim necha oy. Shu Beijing shahriniki hamjinslarni qilgan har bir punktlarga shu yerga berib ko'rdik, tanjig'im bordik. Shu jarayonda bularning hamjinslar qatnaq qilgan xizmatlarnikini xilib yaxshi qilayotganligini his qildim. Chunki u birisiga poytaxt shahar Xitoyniki. Lekin boshqa xizmatlarni ko'rish ehtimol sharoitimiz bo'lmadi. Chunki ash guruhning cheklanganligim uchun xizmatniki doiram. Lekin boshqa rayonlarda ahvolniki qandoqligini menimcha xabarim yo'q, chunki boshqa yerga berish sharoitimiz bo'lmadi. Lekin bizning vatanda boya bir so'zlashni unutib qolibdimi? Xitoydan iqtisodni tushirdi tuvanga. Tuvanga tushirib, shuni AIDSni ishlatsa deydi. İşletkenlik köpünç məbləğlər bay degəndək davalashnikki dorilar işlədidu. Ani işib qalğan qismi olub qalsa, təşviqat xizmətləri işləşi gerek buna. Bu təşviqat xizmətləri işib qalğan pulma cih pul qalmaydı.
qilgandan keyin bu hukumat ustidagi o'rinlari biz xizmatimizni qanotlaytirish uchun bizga mashina kerak deb boshliqlar mashina oladi. Bu mashinalar cho'qim yaxshiroq mashina bo'ldi. Bo'pmaliq dala mashinasi SUV degandek. Bu mashinalar Xitoyda qimmatlanmaydi bilamiz. Bu cho'ng bir chiqim. Ikkinchisi boshliqlarniki komandirlik pullariga, dars so'zlagan pullariga, yig'inlariga ko'proq ishlatadi. Bu bir cho'ng bir chiqim. Eng og'ir tashviqotni haqiqiy tashviqot varaqlari taqtish, tuvandagi cho'ng tipdagi shundoq tashviqot xizmatlarini qilish, amaliy tuvandagi masalanga xodimlarniki sapasini o'stirish, xizmatchi xodimlarni tarbiyalash, ham shularniki maoshni qo'shish degandek ishlar kelgan vaqtda jiq chiqim qolmay, xarajat qolmay cheklimga uchrab qolgan ahvollar bo'ldi. Bu vatandagi bir nihoyatda bir cho'ng bir Xitoyniki yetersizlik ahvoli, sistemasniki yetersizlik ahvoli, kamchiligini bo'layotgan ishlar bu. Rahmat. Şöyle mesela abaydığınız mesela şu kesbi xodimlarning yetişməsligi, sapanın buluşu, kesel qo'ygan turmushning tuvan bo'lishi degandek ishlarni masalan shu kesbi xodimlarning o'stirish, saviyasini o'stirish u bu jihatda ishlar tamamen bulgan ishlar, shundaymi? Emniyetda pullar, mablag'lar masalan shunday yerlarga bormaydi. Hamda shu to'g'riliq ko'proq adam qabul qilish, shular maoshlar ta'minlab, xizmatlar qildirish degandek ishlarga mağmayatkan gapda, shundaymi? Shundoq to'g'ri. Elden bu davamlıq örleşişleri, bunu birleştirip çoğun tesir ediyor degan gapda bu yerda. Shundoq. Agar ixtisos xodimlarni ko'proq tarbiyalamasa, bu umumiylik tashviqotni oldinish xizmatlarida qanot yaydirgani bo'lmaydi asos jihatdan. Chunki eng oxirida odamga tayinlamiz tashviqot xizmatlarida. Ko'pchilik endi boshqa savollar bormi? Şu sanlı kıymet millet terkipleri bo'yicha ayırgan bir ahvol bormi? Bizning filmde har xil millatlar bor, Qozoq, Uyg'ur, Xitoy degandek, shu Mo'ng'ul deymiz. Şu yuqorqi 56 ming demdik, mayli 43 ming demdik, shunga bir millat tavalligi bo'yicha ayırgan. Shunda Uyg'urlarning albatta ko'p bo'lishi mumkin, ammo boshqa yana qanday ahvollar bor? Bu millat argan ahvollik material topamadım. Hem Xitoymi o millat argan ahvolni chiqarmaydi. Nimishga desanglar men 2000 ishlayotgan vaqtimda shu unvon kiraman deb bir ajiz to'g'riliq bir maqol yozgan. O maqolda shu ajiz bilan yuqumlanganlarning o'lish nisbatiniki to'g'riliq maqol edi. Uning ichida millat arimisin botdi. Şunu bunu iltimas qilsam, idoraning boshlig'i buni qo'l qo'yib bermagan, e'lon qilmagan. Shuning uchun bular bak sezgi tema, Xitoy markaz buni yo'l qo'ymaydi, millat aragan bo'lib Uyg'urning ayrimi chiqib qolsa, uni ariz yo'l qo'ymaydi. Albatta bu xizmat jarayonimizda o'zimizning yozgan maqolni eklanmay qoldim, nurg'un materiallar vatanda qolib qoldi. Chunki men vatandan chiqqan vaqtimda sayohat bilan chiqaman deb chiqqan, shunga nurg'un ehtiyotlarni qilish sababida materiallarni tashlab qo'yib chiqqan. Chegaradan chiqolmay qolmay deb. Shuning uchun nurg'un materiallarım mavzu qo'lamda yo'q. Lekin xizmat shu vaqt yozgan vaqtda esimda qolishicha Uyg'urlarning yo'qish nisbati 80% yuqori ishib ketgan. Biz Sharq Turkistonda butun ash yuqumlangan ichida 80% dan jiqsi Uyg'urlar yana yuqumlanganlarniki. Onun uchun o'lish nisbati yuqorilar yana Uyg'urlar. Lekin bu to'g'riliq torlarda ilmiy maqollarni uchratgan bo'lmaydi. Xitoy sababli. Rahmat. Ben bir qo'shim chiqib qo'yaymi shunaqa meningki bir ko'rgan materialimda bizga yuqumlanuvchilarniki 85%ning Uyg'ur ekanligi, qolganlarningki ko'p qismining Xitoy, anandan keyin oz bir qisminingki Tungan ekanligi nim qilgan, masalan Qozoq, O'zbek yoki boshqa millatlarning asosan yo'q deyarlikda hamda. Bunda aytgan vaqtda 85% Uyg'ur, qolgan 15%niki ko'p qismi Xitoy, oz bir qismi anandan keyin Tungan, Qozoq. Qozoqlarda men ayt oz endi nim qilgancha. Men aniq esimda yo'q, qaysi materialni ko'rganim, men bir necha yil burun ashta ko'rgandim. Qarab yani bir şey ben bu vatandan veya vatan to'yga bakmoqchi bo'lmaydi ekanman. Mesela burun ilqi mesela to'y qilishdan burun to'y xat ilish kerak. To'y xat ilishdan burun cho'qim shu sayan nazoratiga berib ilqi qon tekshirish
deb ayol to'y qilmoqchi bo'lganlar qiz qon tekshirish kerak deb bir gap botdi go masalan burun. Hozir bormi yo ishlar bu ishlar to'xtab ketdimi? Masalan abayda masalan qayta to'y qilish, qayta o'yinish sababidan buning yuqumli ahvoli ig'ir bo'lmoqda deb tushun. Masalan shuni masalan bu maqsad shumi yo hozir unday ishlarni chiqarib etdimi deymanda to'y qilishdan burun qon tekshirish ahvollarini. Bu dastlabda tekshiribdi burun. Keyin orliqda bir Xitoyda qanday to'y qilishni bir islohot nap bordi. Bir mezgil. Makilishni oldi, aniq yil esim chiqib qoldi. Islohot qilib, buni texnik bakar erkinroq qilamiz deb bular qon tekshirishni avatdi to'ydan burun. Lekin bizningki Sharq Turkistonda ahvol bir qadar alaydi bo'lganligi uchun, ayzdan yuqumli ehtimoli bir qadar yuqori bo'lganligi uchun bir necha yildan keyin buni qonlashni qaytadan asliga keltirdi. Akeldigan taqdirdimi, masalan ikki tarafda masalan xalqan birisi aytib qolsa, qarshi tarafga bildirib turib to'y qilsa, u vaqtda ma'qul deb yo'l qo'yib bergan bo'ldi. Lekin amaliyotda men xizmat ish jarayonida nurg'un shu aytib qolganlar bilan uchrashdim. Ularni keyin to'y qilganligini angladim. Qarshi tarafnikin ba'zi saqlamasini buni bilmayman, lekin bularning to'y qilganligini men ko'rdim ham angladim. Hatta şu cemiyetimi açta bo'lganligini başlar qilib anlagalarım bo'ldi. Lekin onu to'sib bo'lmaydi ya. Onu bilimiz Xitoyda hamma ishni qilib puli bo'lsa, munosib bo'lsa hamma ishni qilgani bo'ladi. Shuning uchun bu ko'pincha qonun o'but shaklda hamma shaklvozlikni bilan. Agar onu qilaman desa, ayzib qolgan yuqumlanishlar har qanday shakllar orqali ya'ni o'zining maqsadiga yeta oladi. Tushundim. Ras. Ko'pchilikninki yana boshqa so'raydigan savollar bormi? X yarimiz bir soatdan oshdi. Savollar bo'lsa uzluksiz javob beramiz. Bo'lmasa Farhod sizningki yig'inchoqlab beradigan gapinglar bormi vaqtda? Yana bir oxirida ko'pchilik deb qo'yay, bu kasal hamda biz vatandan ait ig'ir deb o'tgandek. Vatan sirtida bo'lsaqmi, o'zimizni yana bolalarimizni mushto'g'irliq bir bilim bilan bilinmani turtsak, buna ait yaxshi. Chunki bu kasalning oldinish bilimini bilish bu bir savat hamda asosiy savatlar hozir. O'zimizni qo'g'dag'anlarimiz, biz keyingi avlodlarimiz qo'g'dag'anlarimiz. Biz vatanning sirtida saqlab olsak, Xudoyim bo'lsa mavjudligini saqlab tura olamiz. Vatanning ichidagi bu kasal hozir nihoyat xatarlik ahvol. Bu kasal taraqqiy qilaversa, mushta ketaversa oldinlamay yaxshi kontrol qilmasa, butun millatning mavjudligiga bu cho'ng tahdid bo'layotgan bir kasal. Shuning uchun biz vatanning sirtida bo'lganlar o'zimiz cho'qim bu kasalni oldini olib, saqlanish tadbirini qo'llashimiz kerak. Rahmat. Rahmat. Nihoyatda mazmunli obdan bir leksiya bo'ldi. Nurg'ulg'an bilimlarga ega bo'ldik. Vatanninki burun qizlar xizmat qilgan vaqtlardagi hamda aytishning ahvollari shundaqla hozirgi sirtdan kuzatgan ahvollar anlab qatorliq jihatlardan nurg'ulg'an bilimlarga ega bo'ldik. Ko'pdan ko'p rahmat. Ko'pchilikninki boshqa savol bo'lmasa, yig'in bu leksiyani mishada oyoqlashtirsak bo'ladi. Sizlarga ko'pdan ko'p rahmat Farhod. Vaqt chiqarib shunchalik bilimlarni ayamay bizdan o'rtoqlashganlarga ko'pdan ko'p rahmat. Rahmat Farhod. Rahmat. Rahmat. Çok rahmat. Ko'pdan ko'p rahmat.